Bismillahi rahman rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Amma ba'd. Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh taolasidan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Bugun sizlarga inshaalloh bitta hadisni o'qib sharhlab beraman. Buni albatta foydasi bor. Ko'pchilik bundan xabari yo'q. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam mana shu amaldan qaytarganlar. Agar kim mana shu amalni qilsa, farishtalarning la'nati bo'ladi. La'natni ma'nosi nima? Allohning rahmatidan uzoq bo'ladi. Allohning rahmatidan uzoq bo'lgan inson jannatga kirmaydi. O'shaning uchun kelar oxirgacha eshiting, inshaalloh bilib olasiz va albatta buni foydasi bor. Unda boshladik. Bismillahir barakatilloh. Alloh taolo sizlarga uylaringizga fayz baraka bersin va ishlaringizga va amallaringizga va bizning mavzularimizga ham Alloh baraka bersin. أنا أبي هريرة رضي الله عنه الله راضي بسم بصحابة دان أن نبينا صلى الله عليه وسلم قال البتة بزبي غنبارمس محمد صلى الله عليه وسلم أي تلاركي من أشار إلى أخيك بحديدة فإن الملائكة تلعنه حتى يداؤها وإن كان أخاك لأبيك وأمك Ruvaqil Muslim sahih hadis. Bu hadisni endi sizlarga sharhlab bermoqchiman. Agar kim o'zini birodariga, musulmon birodariga bihadidatin, hadidga nima kiradi? Bu temir. Hadid bu arab tilida temir. Pichoqmi? Mana bu pichoqni ko'rasizlarmi? Pichoqmi? Qaychimi? Qoshiqmi? Ketmonmi, bolg'ammi, agar o'zini ukasiga yo'q musulmon birodariga mana shu pichoq bilan ishora qilsa, o'ldiraman seni. Bugun mana shu pulni olib kelib berasan. Bugun mani navbatim. Yo'q qo'rqitsa, farqi yo'q. Qoshiqmi, qo'liga o'n kelgan narsani olmasini qo'rqitsa, subhanalloh. Albatta farishtalar o'sha kishiga la'natlaydi. La'natlaydi. Mana shu davom etaversa ishora 5 minutmi, 10 minutmi, 20 daqiqami to mana shuni qo'ygancha farishtalar la'natlaydi. Va hattoki subhanalloh o'sha o'zini dadasidan, onasidan tug'ilgan akasini, ukasini mana shu amalni qilsa o'zini akasiga yo ukasiga farishtalar la'natlaydi. Ko'p odamlar hozirgi kunda aka ukalar urushib qoladi. Akalar ukasiga pichoq ko'taradi. Yo'q qo'lga kelgan narsa bilan o'ldiraman, uraman sizni deydi. Musulmon birodarim bunday qilmang. La'natlaydi sizga farishtalar. Boya aytdim, la'natni ma'nosi nima? Allohning rahmatidan uzoq bo'lishlik. Biz agar Allohning rahmatidan uzoq bo'ldikmi, biz jannatga kira olmaymiz. Harom. Mana shu amallarimiz harom. Va bir xil musulmon birodarlarimiz uzoq safarga ketadi. Farzandlarini oilasiga, xotiniga tashib ketadi. Xotinlari johillik qilib, erini sog'inadimi, yo nima balolarni sog'inib, alamidan agar farzandi yig'lasa, o'chir ovozing, mana shu qoshiq dog'zingga tiqaman deydi. O'chir tilingni kesib tashlayman deydi. Yo biron dadangga urganimda sen tilingni kesmadi, mana shunday qiladi. O'sha ayollarga ham farishtalarning la'nati bo'ladi. Undaqa amalni qilmanglar. Harom bu. Subhanalloh, mana shunaqa amallar ko'p. Bir xil erkaklar g'azoblanadi. Tentakmi ular? İçib keladimi, araq içib keladimi, yo'soppa sog' odam g'azobidan xotinga mana shu choynagida o'tadi, ichida issiq choy bilan, piyolani o'tadi, ichida issiq choy bilan, hatto ko'p piyola bo'lsin, choynak bo'lsin, nima bo'lsin, mana shuni qo'rqitaman deb tahqiq qilsam, unga ham Allohning la'nati bo'ladi. Mana shu amaldan uzoq bo'laylik, mana shu hadisni yetkazdiringlar. G'azoblansangiz Auzu billahi minash shaytonir rojim deyla. Ana shunday hurmatli musulmon birodarlar,
O'shaning uchun mana shu amallar bizda ko'p bo'ladi johiliyatdan. Johil bo'lmaylik, o'rgataylik. Alloh subhanahu va taolo hammamizni hidoyat qilsin. Amin ya robbil alamin. Mavzularim seriyam davomli bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Men sizlarga aytganman, har mavzumda ihsonda aytib beraman deganman. Shu paytgacha 1100 dollar tushibdi. Ko'p kishi menga savol berishadiki, bu pul kim uchun? Men pulni yemayman, Allohdan qo'rqaman. Bitta talaba ilmga, 4 ta farzandi bor, ko'chada qolgan, qizlari balog'at yoshiga yetgan, qoriya qizlar. Kela shularga yordam beraylik. Men faqat ihson deyapman, bir xil boylar bor, zakotdan beringlar. Kelinglar, shu bitta oilaga bir yordam beraylik. Alloh inshaalloh albatta ihson qilganlarni sevadi va yaxshi ko'radi. Zakot beringlar. Ihson bilan zakotning farqi bor. Bir xillarda pullari bor, zakotni bermay yotibdi. Beringlar Alloh uchun. Bir xillar menga aytibdiki, biz qanday o'tkazaylik deb. Birodarim, agar siz tushunmasangiz, YouTube'dan yozing. Bu bankdan boshqa xorijiy banklarga qanday pul o'tkazishni rus tilida yozsangiz, hammasi internetda bor. Men faqat o'zimni kartamni qo'yganman. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlar, oxirgacha kurashaylik. Alloh uchun yordam beraylik. Amin ya robbil alamin. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Nomerlarimni yozib qo'yaman. Otimni ham, familiyamni ham yozib qo'yaman. Beraylik. Hurmatli musulmon birodarlarim, mana shu bir xillar bilmaydi zakotni berishda ham xato berishadi. Zakotni umuman bermagan odamlar ham bor. Uyda pullari turibdi. Beringlar, hammasini menga beringlar deganim yo'q. Menga bermasang boshqa muhtoj odamlarga beringlar. Ana shunday hurmatli musulmonlar, videolarim yana davomli bo'lsin. Albatta sizlarga yana kerakli mavzulardan qilamiz. Alloh sizlarni o'z panohida asrasin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li خاص مسلمان لرگه السلام علیکم و رحمت الله فی امان الله